Assalomu alaykum bolalar, hammaga bolalar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Bolalar, xullas, bugun bolalar 200 balansimiz bor, 200 balans bilan ko'ramiz necha ming olib keta olamiz bolalar. Videoni ko'rishdan oldin videoga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Oldin man sizlarga promokodga bepul staking ochmoqchi bo'lsanglar, Telegramga kuchukcha bugun bir qilasizlar. Mana shu kanal maniki bo'ladi bolalar. Bemalol qo'shilib olsanglar bo'ladi. Mana hozir bemalol mana tashlayman, bemalol olsanglar bo'ladi bolalar. O'ta maslahat beraman, plyus katta promokodlarni tashlayman. Kommentariyada ссылка ham bo'ladi, o'sha ссылка dan o'tsanglar ham bo'ladi bolalar bemalol. Так что o'tib olamiz. Ovozimga e'tibor bering sizlar, sekin gapiryapman. Shuning uchun ovozim mana shunaqa chiqyapti bolalar. Запись qilamiz, bismillah deb ketdi, ochamiz bolalar. Bizga nima tushadi? Так. O't. Uy, bu qancha edi bu? Voy, past ekan. 66, voy бля. Voy бля. 66 сразу. Xudo. Yaxshi. Olamiz bolalar. Bo'ldi, azab ketmaydi. Yo'qmi? Tak. 160 dan ko'p bo'ldi. Bismillah. Ketdi. Tak, hech bo'lmasa navbatni bitta. Bu qancha bu бля, past bu ham. Только minus bo'ldi. Mayli. Tak, bo'lmasa Standoffga o'tib olamiz. Standoffda 99 talik Jojo keysini ochamiz bo'lmasa bolalar. Jojo kommentariyaga qaysi keysni ochishimni yozib qoldiringlar. Endi mana bunaqa oddiydami, o'rtanchadami, yuqori haftami, shunisini ham обязательно yozib qo'yinglar. Man sizlarni gapinglarni inobatga olib, xudo xohlasa ochib chiqaman har bitta yozgan odamnikini. To'xta, iltimos. Yaxshi, 205 yaxshi. 216 bo'lib ketibdi. Yaxshi bolalar, Jojo aytdim. Yaxshi beradi. Kommentga yozib qo'yinglar bolalar. Qanaqa keys bu bolalar? 100 talik ekan. Nima deb o'ylaysizlar? Ochaymi bolalar, nima deysizlar? Shu komment yozganinglarda hozir sizlar ochib o'tirgan bo'lardim. Mana shu videoga yozinglar lekin обязательно. Bolalar. Tak. Yana mana shu 200 talikdan. Yo, bismillah ketdi. O't. Va o'tmagan avvali. Pastda бля, past emas bu. 112. Бля. Mayli. Hozir bular shuni 2 minut. Tak. 131 balans bor bolalar. Tak, hop, ko'taramiz ozgina. 135 talikdan ochmoqchiman. Tak, avtomatik. Bu yoqqa. 7ta bo'ldi. Plyus qanchaga bersak, 10 tami? Qancha bo'ldi? 8 ta bo'ldi. 9 5. 11 ta bo'ldi. Chotki bolalar, chotki. Hali mana bundan bitta. Bismillah ketdi. Omma milliy tushib bersan mana shu yerda bolalar. O't, bu qancha bu? 165 yaxshi. Yaxshi bolalar, chotki. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingiz sizlardan chiqmasin. Bolalar. 160 talik ochamiz yana. Bismillah qani ketdi. A'zolarim bor. To'xta. Voy, o'tib ketganmi? Voy, mana bu qimmat edi. 94. Minus plus. Tak, nima ochay ekan? 5. Davay 100 talikni ochib ko'ramiz, tavakkal. Nima bo'lsa bo'ldi. Mana shu 100 talikdan. Mana shu yuqori xavf, yo'q, ochilmas ekan bunda, ketdi, bismillah. Bitta nafani berib qo'yish. To'xta, bu qancha? Tak. 50 ta. Xo'sh. 5. Tak, 50 ta balans bor bo'ldi. Nima qilay ekan? Nechtali ochay ekan? 50taga nechtali ochay ekan? Biz qilaymikin bo'ldim? Degan xatoda biz qilish. Nima bo'lsa bo'ldi, 50.48. Voy, bildim bormi mana shu gamba bitta bolasi bu bullab odam bo'lmaydi. Tak, mana buni 200 balans qildim mana endi. O'sha mana bundanmi, qaysidan ochay ekan? Xullas, bu video chiqadi. Bu videodan keyin yana bitta video olaman-da. O'shanda qaysi keys ochay ekan buni? Mana shu sразу ko'rasizlar. Sразу kommentga yozinglar mana shu keys qaysidan anu keyin mana buni обязательно yozib qo'yinglar. Yo'q, bir xillar biladida bu yuqori xavfda yaxshi beradi. И taktikalar bor mana bunaqa. 2 marta yuqori xavfga bosib turib bitta yo'q, oddiyga bosib. Короче, mana shunaqa qilib o'rtanchada oching deydiganlar bor. 2 marta oddiyga, 1 marta yuqoriga, bitta oddiyga bosib, shundan bosib yaxshi beradi deydiganlar bor. Mana shunaqa taktikalar biladiganlar bor. O'shalar yozib olsin shundan. Bolalar, короче, mana o'sha sizlar promokod kerak bo'lsa, yangi tushunayotgan ukalar uchun mana shunday qilasizlar. Kanalimga qo'shilganlar uchun mana shunday ko'rib, mana shu yerga bosasizlar. Men ishlatib bo'lganman, mana сегодня o'zbekchada qilib ko'rsataman sizlarga. Tak, o'zbekcha. Mana bolalar. Bugun siz bepul balans uchun ishlatdingiz deyapti. Voy, бля, voy, mana shunday olsam bo'lar ekan-a, 53 talikdan. Voy, бля, nima bu? Ukani omadi ketdi lekin bu. Бля, open case. Omadli bo'ldi boshida, omadli bo'ldi. Yomon bo'lmadi, yaxshi bo'ldi shu open case ham lekin. Tak, maylida. Bolalar, обязательно Telegram kanal, Telegram kirish bu bugun yana bitta obraz ketay. Mana mashinga qo'shilib qo'yinglar, mana konkurs bo'lyapti. Shunda mana shu tepasiga kirib bunday reaksiyani bosib qo'yasizlar. Plus mana bunday konkursga qatnashishni bosinglar. Mana shu bosib bo'ldim. Bosib qo'ysanglar 99 talik promokod beraman sizlarga. To'g'rirog'i anunga olingan akkaunt plus akkaunt sovg'a sizlarga. Bolalar, mana hozir keyin anu qayerda bo'ladi desanglar, Telegram kanalida topolmayapman desanglar, короче, mana masalan bu videomni nimasiga kirasizlar, shunday kommentga kirsanglar, mana qadab qo'yganman. Mana ustiga bosasizlar, mani Telegram kanalimga olib o'tib ketadi. Mana shunday olib o'tib ketadi. Mana okka bosasizlar, mana shu kanalga olib o'tib ketadi. Shunday qo'shilib qo'ysanglar, keyin bunday chatga kiradi. Ishlamaydi, ishlaydi bu bug bo'lyapti bolalar. Keyin ha, aytib o'tay. Bug bo'lyapti, mana sizlarga hozir ko'rsatib o'taman. Mana qanday, mana tugagan deyapti, lekin mana bu aka 37 da aytyaptilar. Men soatdan necha bu ham 37 turibdi. Mana tugamagan, menda tugamagan. Okada bug bo'lib qolgan, bug qanaqa to'g'rilasa bo'ladi deyapti. Mana shu video 100 ta like yig'sa bugni to'g'rilash haqida ham video olaman. Tak bolalar, videoga like bosib, Kommentga qaysi keys ochishimni yozib qoldiringlar. И bolalar, layk bosib, Telegram kanaliga o'tib qo'yish esinglardan chiqmasin unda, bolalar. Так что keyingi video уже ertaga chiqadi yana video chiqadi ertaga. Qaysi keysi imamizni hozir aytaman. Mana, masalan, mana bu keysni yuqori xavf yoki kichik xavfni обязательно yozib qo'yinglar, bilganlar yozib qo'ysin, bolalar. Chunki ko'pchilik mana shu taktika qilib нормально tushiryapti ekan. Обязательно yozib qo'yinglar, bolalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shu video 100 ta layk bo'lsa, bagdan ochishni o'rgataman. Так что hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telegram kanal kommentda bo'ladi.